Şokolad tarkibida konyak yoki shunga o'xshash qo'shimchalar bo'lsa, iste'mol qilishga joizmi? Deb birodarimiz so'rabdi. Najas nimaga aralashsa, u narsani ham najas qiladi. Agar konyak qo'shilgan narsa bo'lsa, qo'shilgan narsasini ham hukmi ana shu najas tekkan, najas qo'shilgan narsani hukmida bo'ladi. Endi konyachni deyilayotgan shokoladlarda aniq tarkibida nimalar bor, nimaga bu sababdan kanyashni deyishligini bilmayman to'g'risi. Kanyashni deganlarini ko'rganman, shunaqangi yozuvlarni o'qiganman. Va kanyak agar tarkibida bo'lsa, ya'ni ba'zi odamlar buni tarkibida o'shunaqangi kanyak bo'ladi deb tushuntirgani uchun, mobodo rostdan ham aytilgan kanyak shuni tarkibida bo'lsa, najas aralashgan bo'ladi va buni ham harom qiladi. Endi yana ham chuqurroq o'rganib ko'rish kerak. O'zi bu so'z rostdan ham konyak aralashyapti degan ma'noni bildiradimi yo boshqa bir ma'noni bildiradimi? Shuni yana ham bir chuqurroq o'rganib qo'ysa yaxshi bo'ladi. Chunki hukm aytishlikda hukmning ma'nosi rostdan biz aytayotgan hukmga tushadimi, tushmaydimi shuni o'rganishlik kerak. Aytiladigan narsa, ya'ni konyak aralashgan narsa harom deyish boshqa narsa. Lekin siz aytayotgan shokolad shu narsanimi yo boshqami shuni o'rganishlik kerak. Hozir yetgan noningizga bir 5-6 tomchi konyakni tomizib yesangiz harom ish qilgan bo'lasiz. İçayotgan suvingizga 5-6 tomchi endi mayli deb tomizib qo'yib, hidigami, rangigami kayib qilmasin, boshqa qilmasin, shuni ichsangiz harom ish qilgan bo'lasiz, harom bo'ladi. Xuddi shunga o'xshab boshqa oziq-ovqatga ham shunaqa. Endi siz aytayotgan shokoladda tarkibida qaysi suratda rostdan ham o'zi konyak qo'shilganmi yo boshqacha bir haligi istilohiy so'zlar ishlatilib konyakni deb qo'yadi, lekin tarkibida konyak bo'lmaydi. Shunaqangi narsalar o'rganib chiqish kerak bo'ladi, xususan, ya'ni u xususiy mavzu. Lekin hozir biz aytayotgan gapimiz, ya'ni konyak aralashgan, aroq aralashgan yo shunga o'xshagan narsalar aralashgan narsa bo'lsa harom bo'ladi.